Samarqandda prokuror qariyb 24 ming dollar pora bilan ushlandi. Yevropada issiqdan vafot etganlar soni 10 mingdan oshdi. Ukraina Rossiyaning 14 ta kemasiga zarba berdi. Moskvaga 300 ta dron uchirdi. O'zbekistonda anomal issiq sabab bog'chalar vaqtinchalik yopilishi mumkin. Samarqandda prokuror qariyb 24 ming dollar pora bilan ushlandi. Samarqand viloyati Urgut tumani prokurorining o'rinbosari jami hisobda qariyb 24 ming AQSh dollari miqdorida pora bilan qo'lga tushdi. Bu haqda Davlat xavfsizlik xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, Davlat xavfsizlik xizmatining Samarqand viloyati bo'yicha boshqarmasi tomonidan Bosh prokuraturaning SHXB va viloyat prokuraturasi bilan hamkorlikda olib borilgan tezkor qidiruv tadbirida Urgut tumani prokurori o'rinbosarining qilmishlari fosh etilgan. Xususan, mazkur mansabdor shaxs Pastdarg'om tumani prokuraturasida faoliyat yuritgan davrida xizmat mavqeidan foydalanib mahalliy MChJ tomonidan tabiiy gazdan noqonuniy foydalanish natijasida 2 milliard 887 million so'm miqdorida davlatga yetkazilgan zararni 805 million 900 ming so'mga kamaytirib berish evaziga vositachilar orqali 6,5 ming AQSh dollari va 35 million so'm pora olgan. Bu bilan cheklanmay, prokuratura tomonidan MChJ mansabdorlarga nisbatan Jinoyat kodeksining 169-moddasi bilan qo'zg'atilgan jinoyat ishi doirasida zarar miqdorini 150-200 million so'mgacha kamaytirishni va ularga sud idoralaridagi tanishlari orqali yengil jazo tayinlanishida yordam berishni aytib, MChJ egasidan 15 ming AQSh dollari talab qilgan. Prokurorning noqonuniy harakatlari bo'yicha ashyoviy dalillar protsessual tartibda hujjatlashtirilgan. Unga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Yevropada issiqdan vafot etganlar soni 10 mingdan oshdi. Yevropani qamrab olgan anomal issiqlik tufayli iyun oyi oxirida 10 mingdan ortiq o'lim qayd etildi. Bu haqda Yevropaning kasalliklarning oldini olish va nazorat qilish markazi hamda Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ko'magida faoliyat yurituvchi Yevromomo o'lim monitoringi dasturi xabar berdi. Jazirama bilan bog'liq o'lim holatlarining aksariyati 65 yosh va undan kattalar orasida qayd etilgan. Mutaxassislarga ko'ra, anomal harorat nafaqat issiq urishiga, balki yurak, qon tomir va nafas yo'llari kasalliklarining kuchayishiga ham olib keladi. Keksa yoshdagi insonlar esa bunday xavf qarshisida eng zaif qatlam hisoblanadi. Tadqiqot doirasida Yevropaning 27 ta davlati milliy statistika umumlashtirilgan. Hisobotda alohida mamlakatlar bo'yicha batafsil raqamlar keltirilmagan. Iyun oyining so'nggi haftasida o'ta yuqori ortiqcha o'lim ko'rsatkichi asosan Fransiya va Belgiyada kuzatilgani qayd etildi. Muqobil tadqiqotchilar va mamlakatlar kesimidagi raqamlar Germaniyada iyun oyi oxirida kelib, mamlakatda jazirama issiqdan taxminan 5100 kishi vafot etgan. Ularning 4310 nafari faqatgina 22-iyundan 28-iyungacha bo'lgan eng issiq haftada hayotdan ko'z yumgan. O'lim holatlarining 80% dan ortig'i 75 yoshdan oshgan shaxslar hissasiga to'g'ri keladi. Shuningdek, qurbonlar orasida ayollar soni ko'proq. Biroq buni katta yoshli aholi orasida ayollar ulushining yuqoriligi bilan izohlash mumkin, deyiladi institut bayonotida. Buyuk Britaniyada iyun oyi oxirida birgina Angliya va Uelsda 2700 ga yaqin odam jazirama qurboniga aylangan. Aynan shu ilmiy jamoaning hisob-kitoblariga ko'ra, anomal issiqlik to'lqini Yevropaning 12 ta yirik shahrida jami 2300 ga yaqin kishining umriga zomin bo'lgan. Issiq havo tufayli eng ko'p o'lim holatlari Milan, Parij va Barselonada qayd etilgan. Issiq harorat faqatgina quruqlikda emas, balki dunyo okeanida ham qayd etilmoqda. Xususan, dunyo okeani yuzasining o'rtacha harorati iyun oyida 21 darajaga yetib, 2023 va 2024-yillarning iyun oyida o'rnatilgan rekord ko'rsatkichlardan oshib ketdi. Yuqori harorat o'choqlari Tinch okeanining tropik va subtropik qismlarida, Chili va Kaliforniya qirg'oqlari yaqinidagi zonalarda, Shimoliy Atlantikaning subtropik qismida hamda Yevropaning g'arbidagi suvlarda qayd etilgan. Ukraina Rossiyaning 14 ta kemasiga zarba berdi. Moskvaga 300 ta dron uchirdi. Ukraina harbiylari 12-iyulga o'tar kechasi Rossiyaning 14 ta kemasiga zarba berdi va Moskva tomon bir sutkada 300 dan ortiq dron uchirdi. Bu haqda Madyar taxallusi bilan tanilgan Ukraina dronlari bo'linmasi qo'mondoni Robert Brovdi xabar qildi. Uning so'zlariga ko'ra, Rossiyaning 10 ta tankeri va 4 ta paromi nishonga olingan. Umumiy hisobda 6-iyuldan 12-iyulgacha bo'lgan davrda Rossiyaning Soya flotiga tegishli 90 ta kemaga hujum qilingan.
Brody kemalar aynan qaysi hududda urilganiga aniqlik kiritmadi. Biroq avvalroq u Azov dengizidagi tankerlar va Kerch bo'g'ozidagi paromlarga zarba berilganini aytgandi. Rossiya rasmiylarining bayonotlarida zarar ko'rgan kemalar soni Brody keltirgan raqamlardan ancha kam ko'rsatilgan. Jumladan Rostov viloyati rahbari Yuriy Silyusar 12-iyulga o'tar kechasi faqat bitta tankerga hujum qilinganini aytdi. Ushbu voqealardan so'ng Rossiya Azov-Don kanali orqali kemalar qatnovini va Qora hamda Azov dengizlarini bog'lovchi Kerch bo'g'ozini vaqtincha yopib qo'ydi. Moskvaga ommaviy dronlar hujumi. Moskva meri Sergey Sobyanin Ukraina harbiylari bir sutka davomida poytaxt va Moskva viloyati yo'nalishida 300 ta dron uchirganini aytdi. Uning so'zlariga ko'ra, dronlarning aksariyati havo mudofaa kuchlari tomonidan uzoq masofalardayoq zararsizlantirilgan. 45 ta dron Moskvaga yaqinlashayotgan vaqtda urib tushirilgan. Ko'p o'tmay shahar yaqinida yana 2 ta dron yo'q qilingan. Sobyanin jabrlanganlar va vayronagarchiliklar haqida ma'lumot bermadi. Rossiya va Ukraina o'rtasidagi keng ko'lamli urush boshlanganidan beri Moskvaga qilingan eng yirik hujum 18-iyun kuni qayd etilgan edi. O'shanda Moskva viloyatida 17 kishi jarohatlanib, 8 yoshli qiz halok bo'lgan. Kapotniya rayonidagi neftni qayta ishlash zavodi shikastlangan. Shuningdek, 16-iyun kuni ham mazkur zavod dronlar hujumiga uchragan. Iyun oy oxiri va iyul boshlarida poytaxt tomon o'nlab va hatto yuzlab dronlar yo'naltirilgani haqida xabarlar berdi. Biroq hujumlar oqibatida shaharlarda jiddiy vayronagarchiliklar qayd etilmagan. O'zbekistonda anomal issiq sabab bog'chalar vaqtinchalik yopilishi mumkin. O'zbekistonda kutilayotgan anomal issiq havo sababli bog'chalar vaqtincha yopilishi mumkin. Bu haqda qalampir.uz so'roviga javoban Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi matbuot kotibi Dilfuza Sobirova ma'lum qildi. Uning bildirishicha, vazirlik mazkur masala yuzasidan hokimliklar, Sanepidqo'mita va O'zgidromet agentligi bilan muloqot olib borgan. Hokimliklar sharoitdan kelib chiqib tegishli choralar ko'rish belgilangan. Qayd etilishicha, kun juda isib ketgandan bog'chalarni vaqtincha yopish ko'zda tutilgan. Har bir hududiy bo'limlar o'z sharoitini o'rganib chiqadi. Keyin shunga qarab qaror qabul qilinadi. Agar qaysidir hududda bog'chalar yopilsa, bu haqda e'lon berishadi. Eslatib o'tamiz, avvalroq O'zbekistonda joriy hafta oxirigacha jazirama kuchayib, havo harorati ayrim hududlarda 44 darajagacha ko'tarilishi kutilayotgani haqida xabar berilgan edi. Jazirama sababli Sog'liqni saqlash vazirligi jazirama yoz kunlarida aholiga issiq ob-havo ta'siridan himoyalanish va salomatlikka e'tibor qaratish bo'yicha tavsiyalar berdi. Shuningdek, jazirama sababli Qoraqalpog'iston Respublikasining Nukus shahri va yana 8 ta tumanidagi bog'chalar faoliyati vaqtinchalik to'xtatilishi belgilandi.